Davlatimiz rahbari tashrifining navbatdagi bekati Quyi Chirchiqdagi TCT klaster bo'ldi. Bundan bir necha yil avval prezident ilgari surgan klaster g'oyasining ilk namunasi ushbu hududda joriy etilgan edi. Natijasi esa kutilganidan ziyod. Ayni paytda klaster ixtiyoridagi 30,5 ming gektar ekin maydonida paxtachilik, g'allachilik, sholachilik, shuningdek baliqchilik yo'lga qo'yilgan. 2019-2020 yillar ichida 136,2 million AQSh dollarlik investitsiya kiritildi. Ishlab chiqarish quvvatlariga diqqat qiling. Paxta xom ashyosi yiliga 40 ming tonna, sholini qayta ishlash 40 ming tonna va 1000 tonna baliq mahsulotlari ishlab chiqarilmoqda. Mashina traktor parkida 1170 dona qishloq xo'jaligi texnikalari va agregatlari mavjud. Mana sizga prezident ilgari surgan tashabbusning bugungi mevasi. Guruch inson uchun eng kerakli hayotiy ozuqalardan biri. Davlat uchun ham strategik ahamiyati katta. O'zbekistonda afsuski shu paytga qadar sholi yetishtirishda asosan an'anaviy usullarga murojaat qilinadi. Ya'ni dehqon urug'likni yerga qadaydi, yetishtiradi va ishlab chiqarish ham oddiy tegirmonda bajariladi. Xo'sh, ushbu sohaga zamonaviy texnologiyalarni jalb etsakchi, O'zbekistonda birinchi innovatsion sholichilik klasteri. Bu yerda barchasi zamonaviylikka asoslangan. Bugungi kunda TCTda sholi yetishtirish va uni chuqur qayta ishlash bo'yicha to'liq sanoat zanjiri yaratildi. Ya'ni noldan tayyor mahsulotgacha bir yerning o'zida. Prezident Shavkat Mirziyoyev majmua imkoniyatlari bilan tanishdi. Sholini qayta ishlash va saqlash majmuasi joylashgan 6 gektarlik maydon yaqin-yaqingacha tashlandiq joy edi. Qiymati 27 milliard so'mlikdan ziyod loyiha tufayli bu yer obod qilinib, zamonaviy ishlab chiqarish subyekti barpo etildi. Majmua o'z tarkibida xirmon maydoni, umumiy sig'imi 15 ming tonnalik ikkita yopiq ombor, sholini tozalash va quritish sexi hamda xom ashyoni qayta ishlash zavodini birlashtirgan. Tumanda klaster tashkil etilgunga qadar sholachilikda rasmiy ish bilan band bo'lganlar bo'lmagan. Ya'ni fermerlar faoliyat ko'rsatishgan va yetishtirilgan mahsulot demak bozorda sotilgan. Biz klaster tashkil etilgandan keyin 381 ta yangi ish o'rni yaratildi. Katta rejalarni amalga oshirmoqchimiz. Lazer uskunalar yordamida yerni tekslash, alohida e'tiborni urug'chilikka qaratmoqchimiz. Chunki tan olish kerak, bugungi kunda sholichilik yo'nalishida ayniqsa tizimli urug'ni yetkazish yo'lga qo'yilmagan. Shu borada biz sholichilik ilmiy tadqiqot instituti bilan memorandum imzolab ishni yo'lga qo'ydik. Shu yilning o'zida 168 gektar yerda 4 ta navda urug'lik sholini yetishtirishni rejalashtiryapmiz. Istiqbolli loyihalardan sholini ko'chatini yetishtirib, ko'chat bilan ekishni ham oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Yaqin 2 yil ichida ishlab chiqarish hajmini 2 barobar oshirish, ya'ni 60 milliard so'mlik mahsulot yetishtiriladi. Bundan soliq to'lovlari 16 milliard so'mdan oshadi. Ya'ni bu klaster g'oyasining yaqqol mana namunasi. Davlatimiz rahbariga zavodga keltirilgan uskunalar haqida ma'lumot berildi. Turkiyaning Yasar Makine kompaniyasi dastgohlari yordamida eng yuqori navdagi guruch mahsulotlari ishlab chiqariladi. Chunki aqlli uskunalar guruchni nafaqat katta-kichikligi, balki rangi bo'yicha ham saralaydi. Agar yaqin istiqbolda uning ikkinchi bosqichi ham ishga tushirilishi rejalashtirilayotganini inobatga oladigan bo'lsak, yaqin yillarda korxona quvvati 2 barobarga ortadi. Daladan dasturxongacha tamoyil asosida ish yuritayotgan sholichilik klasterida joriy yilda hosildorlikni 60 sentnerdan oshirish, xorijga kamida 100 ming AQSh dollarlik guruch eksport qilish rejalashtirilgan. Davlatimiz rahbari TCT namunaviy klasteri tajribasini boshqa hududlarda ham ommalashtirish bo'yicha ko'rsatma berdi.
Shu yerning o'zida prezidentimizga Toshkent viloyatida qishloq xo'jaligini rivojlantirishga oid loyihalar taqdim qilindi. Hududning mavjud salohiyatidan kelib chiqib, 2021-2022 yillarda qishloq xo'jaligida sanoat ishlab chiqarish imkoniyatlarini yanada kengaytirish rejalashtirilgan. Xususan, yangi agrologistika komplekslarini joriy qilish, paxta tolasini klaster usulida yetishtirish va chuqur qayta ishlash, shuningdek bog'dorchilik, uzumchilik, chorvachilik, tomorqachilik va issiqxonalar kabi yo'nalishlar bo'yicha talab etiladigan mablag'dan tortib erishiladigan natijalargacha hisob olingan.